Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz qorako'lliklar. Mana bugun biz Mirzo akamizni mana bilyard xonasiga keldik. Mana bu yerda bilyard xonalarini oldida mana telefon raqamlari yozilgan ekan. Birinchi o'rinda shu telefon raqam boshlab aytib ketamiz. Mana 99 kodi bilan 125-64-44 qaytarib o'tamiz. 99 kodi bilan 125-64-44. Mana bu katta binoni tagida o'rtoqlar do'stlaringiz bilan zerikkanda kelib dam olib bemalol bilyard, tennis o'ynashingiz mumkin. Yana bitta narsa aytib o'tamiz. Ana bu Malibu'da mashinada bemalol ZAGSga murojaat qilib, bemalol ZAGSga chiqishingiz ham mumkin. Mana ko'rib to'xtaganingizdek qora Malibu shishalar zatimyonka qilingan va konditsionerlar bor. Ichlari juda ajoyib. To'y marosimlarga bemalol aytishingiz mumkin. Borib mana Mirzo akamiz o'zlari xizmat qiladilar. Xo'sh. Ana endi biz luklari bor tomlarda juda ajoyib. Ana endi biz kiramiz. Pastdagi bilyard xonamiz tepasi nima bu? Fotosessiya. Fotosessiya bu. Bemalol keling, bemalol ishlarni bir sinovga qilib ko'raylik va qora ko'liklarga buni yetkaz. Maqsadimiz qora ko'liklarga yetkaz. Mana ko'rib turganingizdek 3 ta bilyard stol bu. Yangi Mirzo akamiz o'zlari shunga esa qiziqqanlar uchun mana keltirib qo'yganlar. Mana yigitlar ham tennis o'ynayapti. Yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizlar? Dam olish qanday bo'lyapti? Zo'rmi? Mana ko'rib to'xtaganingiz svetlar, chiroqlar bilan bezatilgan. Bu yerda hech qanaqa nima deydi? Kamchilik yo'q. Juda ajoyib, toza, ozoda. Do'stlaringiz bilan kelasiz, bilyard o'ynaysiz. Mana bu yerda musiqa sanslari bo'lib to'xtaydi. Cola, Fanta, ichimlik suvlari ham bor. Hattoki konditsionerlar bilan jihozlangan yaxta kinoxona erta yozda maza qilib bu yerda dam olib bemalol keyin rohatlanib do'stlaringiz bilan o'tirishingiz mumkin. Mana ko'rib to'xtaganingizdek hamma narsasi yangi, oddiy-do yangi. Mana bu yerda mana uradigan o'zining chuvurlari ham bor ekan mana. Mana juda ajoyib yangi ekan. Sizlarni albatta bu yerga taklif qilib qolamiz. Shu raqamlarga telefon qilib qachon bo'sh vaqtini bilib ham kelsangiz bo'ladi. Shu telefon raqamlar orqali u chunki u Mirzo akamiz o'zlarini telefonlarini raqamlari shu doim ishlab to'xtaydi kecha kunduz. 99-125-64-44 albatta ZAGS uchun mashina xizmatiga ham shu nomerga telefon qilsangiz bo'ladi. Hozir juda qora ko'rimizda qora Malibu'lar hozir eng oldi qatorda ketayotgan mashinalardan biri Malibu 2 deydimi? Shu Malibu 2 oldida ketayotgan shu qora mashinalardan birinchi o'rinda hozir nomer 1 deydi. Ko'rib to'xtaganingiz juda ajoyib joylarda kelib dam olmoqchi bo'lsangiz telefon qilasiz va biz bilan bog'lanasiz. ZAGS xizmati ham bor, fotosessiya tepalarida ana shu do'kon shu Mirzo akamizni o'zlariniki. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz sizni bilyard xonada kutib qolamiz endi. Kutib qolamiz, rahmat.